Energiya manbalari zaxiralarining kamayib borishi qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanishni taqozo etadi. Mamlakatimiz aholisini sifatli va uzluksiz energiya bilan ta'minlashda aynan ushbu yo'nalishda investitsiyaviy loyihalar amalga oshirilmoqda. Xususan, oxirgi 4-5 yilda jami quvvati 7047 megavatga teng bo'lgan quyosh va shamol elektr stansiyalarini qurish bo'yicha xalqaro kompaniyalar bilan hamkorlikda 21 ta bitim imzolandi. Shuningdek, jami quvvati 2030 megavat bo'lgan 5 ta o'z ehtiyoji uchun ishlab chiqarilgan elektr energiyasini transportirovka qilish shartnomasi tuzildi. Umumiy hisobda yashil energetikani yanada rivojlantirish maqsadida 9 milliard AQSh dollarlik investitsiya bitimlari imzolandi. Ushbu loyihalarning ro'yobga chiqarilishini ta'minlash maqsadida prezidentning 15 ta qarori qabul qilindi. Energetikani transformatsiya qilish jarayoni xususiy sektor ishtirokini nazarda tutadi. Xususiy sektor bunda o'zlari tomonidan taklif etilayotgan optimal yechimlar va optimal iqtisodiy moliyaviy takliflar bilan energetika tizimini yangi ko'rinishga tomon shakllanishda ko'maklashadi. Hozirda shartnomalarimizni umumiy 8800 megavatdan ortiq, shundan 3100 shamol elektr stantsiyalari bo'yicha ular hozir hammasi qurilish, loyihalashtirish bosqichida. Xususan bu yil yakuniga qadar 2000 yaqin umumiy quvvat ishga tushirilishi rejalashtirilgan. Shundan bittasi shamol elektr stansiyasi Navoiy viloyatida ishga tushirilishi rejalashtirilgan. O'zbekistonda yashil energetika, ya'ni quyosh va shamol elektr stansiyalarini barpo etilishi natijasida energiya iste'molidagi umumiy yuklamalarning asta-sekin normallashib borishiga erishiladi. Bugungi kunda qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanishning asosiy muammolaridan biri olingan energiyani saqlash va uzatish hisoblanadi. Shu kabi masalalarga yechim topish, yashil energetikani rivojlantirish, sohaga innovatsiyalarni joriy etishda investitsiyalar jalb etilishi ijobiy samarasini beradi.